Assalomu alaykum. Kunning muhim yangilik va hodisalarini kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lib, video ostida like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Zelenskiy Putin bilan uchrashish uchun Moskvaga kelsin. Rossiya prezidentining yordamchisi Yuriy Ushakov Moskva Vladimir Putin va Zelenskiy o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muzokaralarni o'tkazishga tayyorligini bildirdi. Agar Zelenskiy haqiqatan ham uchrashuvga tayyor bo'lsa, Rossiya tomoni uni Moskvaga taklif qiladi. Uning xavfsizligi va boshqa ishlarni olib borish uchun zarur barcha sharoitlarni kafolatlaydi, deydi Ushakov. Hindistonda samolyot halokatga uchradi, qurbonlar bor. Hindistonda samolyot halokatga uchrashi oqibatida Mahashara shtatining bosh vazir o'rinbosari yana 4 kishi halok bo'ldi deb xabar berilmoqda. Mumbaydan uchgan samolyot Baramati aeroporti yaqiniga qo'nishga urinayotganda halokatga uchragan. Qo'shma Shtatlar Venesuela rahbariyatiga qarshi yana kuch ishlatishga tayyor. Qo'shma Shtatlar Venesuela rahbariyati hamkorlik qilishdan bosh tortsa, unga qarshi yana kuch ishlatishga tayyor deya fikr bildirdi. Marko Rubio, AQSh davlat kotibi Marko Rubio bu haqda Senatning Xalqaro munosabatlar qo'mitasida bo'lib o'tgan tinglovda ma'lum qildi. Agar boshqa usullar samara bermasa, kuch ishlatishga tayyormiz. Umid qilamizki, vaziyat bu darajaga bormaydi. Markaziy Osiyo davlatlariga hech qachon tahdid qilmaganman. Nikolay Valiyev. Markaziy Osiyo davlatlariga hech qanday tahdid qilmaganman. Tarqalgan video sun'iy intellekt yordamida tayyorlangan deya murojaat qildi sobiq chempion Nikolay Valiyev.